Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Mani ismim Dadaboy va Husnida. Mana shu Marg'ilon shahrida yashayman. Mana ulug' dargoh Allohning bayti bo'lgan uyda Qur'on musobaqasida tomoshabin bo'lib turibman hozir. Bundan juda ham xursandman. Avvalo Alloh taologa beadad hamd va sanolar bo'lsin. Mana shu kunlarga yetkazganlik uchun, mana shu kunlarni bizga ko'rsatganlik uchun o'ziga hamdlar bo'lsin. Man ham juda ham Qur'onga muhabbatliman. Payg'ambarimiz alayhissalom Qur'on o'qinglar, u qiyomatda shafoatchi bo'ladi deganlar. Ana shu va'dalarga binoan yoshligimdan ota-onam sabab Qur'on o'qishni boshlaganman. Hozirda mana Qur'on o'qishi davom etib kelyapman. Mana shu yerda bo'layotgan musobaqa bilan barcha o'zbek xalqini muborakbod etaman. Yurtimizda barcha musulmonlar bundan minnatdor, bundan xursand. Allohga hamd va sanolar bo'lsin. Mana shu yerdagi barcha qori qoriyalarimizdan Alloh rozi bo'lsin. Ilmlarini ziyoda qilsin. Buning uchun prezidentimizga mana shu tashabbus qilib, mana shunday bizlarga sharoitlar yaratib berayotgani uchun prezidentimizga mingdan ming rahmat aytaman. Umrlari uzoq bo'lsin, tani jonlari sog' bo'lsin. Alloh xayrli ishlarga madadkor bo'lsin. Mana men Muslimat uz saytiga ham o'zim a'zoman, ko'p savol berib turaman. Hazratimiz Shayx Muhammadning qizlaridan Alloh taolo rozi bo'lsin, ikki dunyo saodatini bersin. Bizlarga bilmaganligimiz bildirib o'rgatib turganlar uchun Alloh rozi bo'lsin. Hazratimizga ham muhabbatim cheksiz. U zotni afsuski ko'rolmadim. Hozir niyat birdan bir niyatim mana. Bir yildan beri orzu qilib shu Toshkentga borolmay yuribman, ko'rishgani hozir inshaalloh ko'rishaman degan umiddaman. Bir bora qo'llaridan olsam bas. Alloh rozi bo'lsin u zotdan. Shayx Muhammad Sodiq hazratimizni Alloh joylarini ahli jannatdan qilsin. Firdavs a'loda ko'rishligini juda ham xohlardim.